Hamma biladi, tushunadi, yo'l tartib, intizomni va hushyorlikni talab qiladi. Haydovchi ana shu talabni unutmasa va u boshqarayotgan transport vositasi texnik jihatdan soz bo'lsagina manzilga eson-omon yetib olishi mumkin. Aks holda xullas, Navoiy viloyatining Konomex tumanida Matiz shinasi yorilib ketishi natijasida mudhish avtohalokat sodir bo'ldi va natijada 2 oylik chaqaloq bu olamni tark etdi. Joriy yilning 28-oktyabr kuni Uchquduq tomon yo'l olgan shaxs yo'l yarimlab qolganda, ya'ni Navoiy Zarafshon Uchquduq avtomobil yo'lining Konomex tumanidan o'tuvchi qismida shina yorilib ketishi natijasida avtomobil yo'ldan chiqib ketadi. Haydovchining mashina salonida bo'lgan 2 oylik chaqalog'i Zarafshon shahar kasalxonasiga olib kelinadi va ko'rsatilgan muolajalarga qaramay u hayotdan ko'z yumadi. Hozirgi yo'l transportsiyasidan xulosa qilsa mumkinki, avtomashina boshqaruvida bo'lgan har bir fuqaro harakatlanishdan oldin avtomobilni o'rgini qat'iy nazoratga olishlari o'zi va o'zgalar hayoti uchun muhim ahamiyat kasb etadi. Shuningdek, hushyorlik va diqqatni oshirish har bir yo'lovchining xavfsizligini garovidir. Hozirda mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.